Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Renault Nexia avtomashinasi. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2001-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashina. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashina. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Sistema o'zining audio sistemasi o'zgartirishlardan Magicar bulutlar o'rnatilgan avtomashinaga. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 1997-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Mana yana 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi, Donus 1.6 motorda. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun yil nechida? 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Hop, Donus 1.0. Mana motor ovozlarini eshitib turibsizlar. Qo'shimcha ovozlar yo'q. Yon tarafdan chiqqan. Metamiz qanotga qilingan. Ham chang bosyapti degan avtomashina. Menimcha taksi qilingan bo'lsa kerak. Hop, yon tarafidan ko'ramiz avtomashinani taksi uchun. Balonlari, balonlari chaqib qopdi, almashtirish kerak. Hozir ichki salonni ko'ramiz. Bu taksi uchun sariq qilib qo'yilganmi aka? Ha, taksi uchun qo'yilgan. Ha, taksi uchun sariq qilib qo'yilgan. Super varianti, poliklar bor, chixollar bor, bar o'rnatilgan. Hop, mana audio sistemasi. Bundan tashqari probegimiz 541 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Antiradarlarimiz bor, qo'shimcha 2 radarlar bor mana. Radarlar qo'shib beriladimi? Radar qo'shib beriladimi? Radar ham qo'shib beriladi. Orqasini ochib ko'rsak, mana orqa eshigiga tushib qoladi. Mana orqada ham chixol poliklarimiz bor. Tepaga mana qo'shib bagaj o'rnatilgan. Orqasini bir ochasizmi? Orqasini. Pastini hozir ochib ko'ramiz. Mana metani bor avtomashinada. Hop, zapas balonlarim joyida turibdi. Narxi nechi pul bo'lyapti aka? 45 million narx qo'ydi. Variantiga ham kirishsa bo'ladimi? Ha, faqat narxga nomerlaringizni bering. 91 kodi bilan 232 53 57 raqamlari. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Renault Nexia avtomashinasi Donus 1.6 motorda. Aha, super 5 konditsioner varianti. Akkumulyatorlar yangi turibdi. Choklari ham mana, choklari ham toza turibdi. Mashallah. Metan ustunovka qilingan. Mana bu tarafda ko'rinishlari mana. Hozir bu yon tomonda mana to'liq ko'rinishi. Balonlarni ko'rsak, balonlar yangi balonlar taqilgan. Hop, hozir salonni ko'ramiz. Salonda. Super. Polik bor, chixol ham bormi? Chixol yo'q. Ha, chixol yo'q. Probeg qancha bo'lgan ekan? 79 ming. 79 ming kilometr masofani bosib o'tdi. Ya sizlar ko'rinayotganingiz yo'q aka. Orqasini ham bir ochib olasizmi? Choponingiz. Ha, bo'ldi o'zi. Aha. Sumkasi bormi yo'qmi? Yo'q, sumkasi yo'q. Mana tarafdan ko'rinishi. Bog'ichdan ko'rinib qo'ymayman. Top mana. Metan gaz balonlari bor. Mana damkarat balon kuch hammasi joyida. Choklari toza turibdi. Narxi nechi pul bo'lyapti aka? 70 ta. 70 million narx bo'lsa, variantiga bormi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Ha, faqat narxga. Nomerlaringizni berib qo'ying. 94 kodi bilan 465 1701 raqamlari.
Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan Radnoy holdagi taxta qoyatli Nexia 2 avtomashinasi. Kraskalari hammasi Radnoy deyshap. Donus 1.6 motorli. Super konditsioner. Konditsionerlari hammasi ishlaydi. Akkumulyatorlari ham yangi turibdi. Mana choqlarini ko'rsatamiz. Mana choq qismlari. Metal ustunovka qilganmiz. Temir metani ham bor. Mana o'ng taraf choqlari mana ko'rsatilgan. Menishga tayyor holda turibdi avtomashina. Radnoy mashina ham bir tomchi kraskasi yo'q, Radnoy avtomashina. Xo'p, balonlar ham mana yangi balonlar taqilgan. Hozir salonni ko'ramiz. Salon eshigi afshukalari super, aytib o'tganimdek. Xo'p, poligi yo'q ekan, chixol qilinganmi? Chixoli bor. Chixol qilingan avtomashina. Audio tizimi o'ziniki, xoli chang bosyapti, mana shu turgan avtomashina mana ko'rib turibsizlar. Hozir probegini bir ko'rsak, kulchi o'zidami ekan? Kulchi o'zida ekan, mana probegini ko'rib o'tamiz akalar birdan. Mana 274702 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Xo'p, orqasi ochiqmi? Mana orqa eshigi ashkalari. Xo'p, mana orqasini to'liq ko'rinish mana. Chexol qilinmagan holda, mashina Radnoy bor. Ha, Radnoy. Shumkasi bor ekan-a? Ha, shumkasi bor mana yon taraf ko'rinishlari. Hozir ichini ochib ko'ramiz. Xo'p, mana metan o'rnatilgan, choqlarni bir ko'ramiz. Mana choqlari zapas balonlar joyiga turibdi. Narxi necha pul bo'lyapti? Sizdan mi edi? Narx qancha bo'lyapti aka? 55 milyon narx qo'shib. Variantiga bor? Variantim bor, gaplashamiz. Boshdan qancha bersa? Boshdan 3000 bersa. Ha, boshdan 3000 dollar bersa, mana variantiga ham bor avtomashina. Nomerlaringizni bering aka. 99 kodi bilan. 072. 1646. Denodikimi? Denod mana avtomashina. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2001-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Sonus 3 million. Hop, akkumulyatorlar yangi turibdi mana. Supermi aka bu? Supermi, prostoy variantmi? Prostoy variant. Gidravlika prostoy variant. Gidravlika prostoy variant degan. Ustalik. Ustalik temir metallari bor avtomashinada. Mana yon tarafi choqlari mana. Kraskasi qanday bunaki? Tozami yo? Darvozada ketni bor, shapir tomonda. Ha, shapir tomon eshigida ketnosi bor ekan. Mana balon holatlar yangi balonlar taqilgan. Salonni ko'rsak. Mana super. Poligon bor, chixolam bor. Probek qancha bergan aka? Probek. Nima? 400. 497 000 km masofani bosib o'tgan. Bar bormi yo'qmi? Barlar yo'q. Aha, bar o'rnatilmagan. Orqasi ham bir, ha, orqasi ochiq ekan. Hozir orqa ishlarini ko'ramiz. Mana orqa eshigi ochiqlari. Ha, orqada ham chixonlar bor. Hop, shumkasi yo'q. Yon tarafdan mana buni ko'rinishlari avtomashinani. Hozir ko'ramiz. Mana metanlar ustunovka qilingan. Mana choq qismlari. Zapas balonlari hozirroq charchab qoldi. Narxi necha pul bo'lyapti aka? Narxi? 45 million. 45 million narx ochib. Variantiga kelishsa bo'ladimi? Boshidan qancha bersa? Boshidan qancha bersa variantiga? Boshidan man 30 million beraman deyapti. Aha, 30 million bersa? Bir oyda deyapti. Aha, qolganini kelishsa bo'ladi avtomashina. Nomerlaringizni berib qo'ying. 91 kodi bilan. 229. 229. 0873. 0873 raqamlar. Qayerdiki? Deno Amir Temirjidan. Aha, Deno Amir Temirjidan. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Donus 1.6 motorda konditsionerlari bor, ishlaydimi? Frenlari bor. 45. Konditsioner remini ishlamaydi. Aha, ishlamas ekan konditsionerlari. Ha, fren qo'ysa ishlaydimi yo'qmi? Ha, fren qo'ysa ishlaydi. Akkumulyatorlar yangi ekan-a. Choqlarini ko'ramiz. Choqlari. Tarafini ham ko'rsak. Ham bu tarafda. Metan ustunovka qilingan. 2007. Metan ustunovka qilingan. Yon tarafdan bir ko'rinishi. Xo'p, balonlari mana balon holatlari. Salonni ko'ramiz.
Salon eşiği açtıklar bana. Polik var. Çıkal kılıç gerek avtomaşinaya barlar oynatılgan. Audio sistemi yaxşıdan koyulgan. Probege 496.256 km masrafını basıp etken. Salonumuzda bundan taşları özgertiriş kırtılmagan. Hazır arkalarını açıp görüyoruz. Mana orqa eshik avtomatikalari, orqada ham partalar bor. Mana poliklarimiz bor, chuqur qilish kerak avtomashinaga. Sidyanlar lekin pachaq bo'lib qolmagan, yaxshi holatdadir. Shunkasi bor. Termizni bor. Mana taraf ko'rinishlari mana. Balon suyuji. Yana 2000. Mana metan o'rnatilgan avtomashinaga. Choklarini ko'rib o'tamiz. Ama çokları zapas balonu joyu tutturken. Ha bu öldeki oldu. Kras kaskan neyken bunu eke? Sürüşünü veriyor ama neyken? Kras kaskan neyken? Kras kask kapotu da var, krilos da var. Aha kapot da krilos da var. Koyun yöte o zaman? Koyun yöte o zaman. Ne çöl böyle? 48 milyon. 48 milyon nart koşa. Varianti ki var? Yok, fakat nakit ya. Kayırdı ki? Termizki. Termiz şakarda avtomaşınası. Nömerleriniz bir? 91 lik. 91 kodu bu lan? 909. 0440 rakamları. Bana Nexia sorgan abonacılarımız için 2010 yılında işlep çıkarılgan Nexia 2 avtomaşınası. Onu buyur. O Dons 1.6 motorda. Super mi ki? Prostoy mu? Aha, prostoy variantı. Akkümülatörleri yenge eken. Çoplarını bir görüyoruz. Çopları. O metan amız tanıkta kılınken İşte tayyor kolda. Kras kas kandı bu neyke? Aldı kriladı. Hazır alıp gitmeye gibi var. Aha. Aldı kriladı. Hazır alıp gitmeye gibi var. Oyun tamamdı. Hop. Balonlarım yangi balon mu? Bu da normal. Aa. Normal neyke? Örte sasa seni ödür sonra. Balonunu görsek. Süper eken ki. Süper. Boya prosto edeceğim. Hiç kana duymayın. Süper. Polikpor. Hopçı kolan bor. Avtomaşı da bunu koydu. Bar ornatılgen. Audio sistemi özellikle. Pravi kança bugün? 136.000. 136.000 km masrafan basıp etken. İçişgarı da hop. Bana antradarla ornatılgen. Antradarları mı koşu verirler mi? Yok. Çıxol antradarı op kolunlar. Çıxol antradarı op kolunlar. Bu arkasını görüyoruz. Orta eşiği almışlar. Deno maşını bozuldu. O poliklere var bana. Çıxolları. O polisine deken bana ayıp açtı. Yok şunkası yok. Ön taraftan görünüş bana. Orkasını roç alas mı? Orkada metan ustunlukka qilingan hozir zapas balonlari, choklari mana mana ko'rib turibdi. Narx necha pul bo'lyapti aka? 56 yapman so'rashmaysiz. Aha 56 million narx qo'ydi. Faol savdosi bo'lgan yangi chiqqan avtomashina. Variantiga kelsa bo'ladimi? Variant yo'q, narx. Ha faqat narxga. Nomerlaringizni bering. 91 lik. 91 kodi bular. 903 3580. 33 35 80 35 80 tamam. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashina. Mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan Sonstramlar motor ovozlari eshitilib turibdi. Mana bilan qarashni. Mana qanotda qilingan avtomashinaga akkumulyator holatlari yangi holatda turibdi. Yan taraf çoklar görsen sana çoklar. Kraskas kandı. Kraskas kandı. O mana balon holatları. Yaş kol kutup kutan çeş bir ha. Salonunu bir görsek. Hop. Mana eşik avşikaları. Çikol. Çikol polik amat bu arayken. Çikol polik var. Pravi kança bu 195. 195 mil gidelim. Orkasını bırak çoğraz mı? Qasdan mana orqa eshik avtomashinalari, orqada ham chuqur poliklari bor mana. Shunkasi yo'qmi? Shunkasi bor, yengil shunka qiling. Mana o'n tarafdan ko'rinishi, hozir ochilmayapti. Ochib olasizlar.
Hop, orqada metan ustunligi qilingan, hozir shotlarni ko'ramiz. Hop, zapas balonlar joyida. Mana shot qismlari. Narx necha pul bo'lyapti? 55 million narx qo'sha. Varianti bormi? Yo'q. Faqat narxga qayerdiki? Muzrabot tumanida avtomashinasi. Variantiga yo'q deysizmi? Nomerlaringizni bering. 97 kodi bilan 845 87 86 raqamlari. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Hop, son stram milliard akkumulyatorlar yangi. Gaz balon bormi? Ha, metan ustunovka qilingan. Shoklarini ko'ramiz. Shoklarini yon tarafini ko'rsak. Mana yon taraflari mana. Rullar gidravlik ekan, yon tarafdan ko'rsangiz mana. Balonlari. Hop, balonlar ham yangi holatda. Qancha ish beradi? Salonni ko'ramiz. Ha, eshik afishkalari prosta variant ekan bu. Poliklarimiz bor. Chiqolam mana keyin ko'rsatishlar. Yaxshi chiqollardan qo'yilgan. Bar o'rnatilgan avtomashinaga. Hop, bundan tashqari mana magnitofonlar, yangi magnitofonlar qo'yishibdi. Probeg qancha bo'lgan? Probeg 342 000 km masofani bosib o'tgan. Mijikar ko'rinmayapti. Yo'q, lekin mana bunaqa plyuslari bor avtomashinada mana. Hop, bundan tashqari o'zgartirish kiritilmagan avtomashinaga ichki salonda. Hozir orqalarini ochib ko'ramiz. Mana orqa eshik ochiqlari. Orqada ham hop, chiqolar poliga bor mana. Yoqishimdasi yo'q. Bu tarafdan ko'rishlar mana. Hozir orqasini ochib ko'rsak, orqada metan bor. Ey, choklari mana ko'rib turibsizlar. Mana tog'za turibdi mana. Zapaskasi bormi aka? Qo'shib beriladi, hozir yo'q ekanda. Zapasni qo'shib, kraskasi qanday buni? Bo'lganmi? Qo'shib joylar bo'lmaydi, vaji kraskasi yo'q stolda. Ha. Aha, hozirroq petnalari bor ekan avtomashinada. Narxi necha pul bo'ladi? 53 deyapmiz, kam. 53 million narx qo'yib, kam bor ekan. Variantiga kelishsa bo'ladimi yo'qmi? Variantiga kelishib bo'lmaydi. Qayerdiki? Denov tumani avtomashinasi. Nomerlaringizni bering. Nomer telefon. 91 kodi bilan 231 329. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Donus 1.6 motorda, super konditsioner. Akkumulyatorlar yangi turibdi. Choklarini ko'ramiz. Mana choklari. Choklari ham toza turibdi. Tarafini ko'rsak. Yo, bizni mashinaga qo'yamiz. Yon taraflari. Mana yon tarafini to'liq ko'rinishi. Balonlarni ko'ramiz mana. Balonlari o'rtachasi seni turibdi. Hozir ichki salonlarni ko'ramiz. Mana super. Hop. Polik bor, chiqol bor avtomashinada. Mana audio sistema, o'zining audio sistemasi. O'zgartirishlardan Magicar bultlar o'rnatilgan avtomashinaga hozir probegini ko'rib o'tamiz. Probegi 122 000 km masofani bosib o'tgan. Salonda boshqa o'zgartirish yo'q. Hozir orqa ochiq turibdi. Mana orqa eshik yashiklari, orqada ham chixol poliklari bor avtomashinada mana. Polni shimolizatsiya qilingan avtomashina. Mana. Orqada metani bor. Hop, hozir choklarni ko'ramiz. Zapas balonlari bor mana. Ha, oldinroq sharchab qopti. Ey, bor. Choklari ko'rib tursa mana shunaqa holatda. Hop. Hozir akamiz ham oshxonani topdi. Kraskasi qanday ekan? Kraska yo'q, bir tomchi. Ha, bir tomchi kraskasi yo'q ekan avtomashinada. Narx qancha? 55 million naqd bo'lsa beriladi. 55 million naqd bo'lsa beriladi ekan avtomashina. Denovnikimi aka? Jaqronni avtomashinasi.
Nömerlerinizi verip koyun eke? 91 91 kodu bulan 229 71 70 rakamları. Variantiga yo'qmi aka? Variantiga yo'q. Mana ya Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 1997-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Soni 1 million. Akkumulyatorlari yangi. Choklarini ko'rsak. Mana choklari. Bu tarafni ko'ramiz. Avtomashina choklari. Yon tarafini ko'rsatamizmi? To'liq ko'rinishi balon qoplarini ko'rsak, balonlari o'rtachasi senda turibdi. Hali ish beradi. Salonni ko'ramiz. Salon, eshik yopishqalari mana. Hop, poligimiz bor, chiqol bor, bar o'rnatilgan avtomashinaga. Hop, bu yerlari Lacetti'ni, nima? Oldlariga Lacetti'lardan qilgan. Probegi qancha bo'lgan? 237 000 220 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda boshqa o'zgartirish yo'q ekanlar. Tarpedaga bunoq tashib qo'yishdi. Orqalarini hammasini ochib ko'ramiz. Hop, mana orqa eshik yopishqalari. Orqada ham chixol, polik hammasi bor mana. Tayyor qilingan avtomashina. Yo'q. Sumkasi yo'q, lekin sumka bilmadi. Bu taraf ko'rishlar hozir. Orqani açıp görsek. Orkasını bırak çoğras mı? Orkasını bırak çoğrayın ne ki? Orkadan görüştü. Orkada bana bir tane var. Çoklarını görüyoruz. Çoklar kanayı tuttu. Bana çokları zapas bolon görünmeyapti, hozir so'rab ko'ramiz bormi yo'q uni. Ana yerda egasi. Arka tarafdan bor el. Aka narxi qancha bo'lyapti? Narxi 40 million narx qo'y javob avtomashinaga. Varianti bormi aka? Varianti bormi? Ha, faqat narxga. Nomerlaringizni bering aka. 91lik 982 13 raqamlari. Mana yana 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Hop, Konstram bilyor. Konserlari bor. Konser ishlaydimi? Konserlar ishlaydi, ha. Aha, super konser ishlaydi konserlari. Choklarini ko'rsatamiz. Bu taraf choklari. Bu taraflar ham. Tarafdan görünüş ona. O balonlar yangi balon ekan ha? Balonlar yangi. Balon. Salonni ko'rsak, mana-ki super. Poligimiz bor, chixol ham bor, bar o'rnatilgan avtomashinaga. Xo'p, bundan tashqari o'zgartirishlardan boshqa o'zgartirish kiritilmagan. Tepaga bir tarbiyalarga uni tashib qo'yibdi. Probegni ko'rsak, kuch o'z emas ekan. Probeg qancha bo'lgan ekan? Probeg 3 kurak bo'lgan. Ha, 3 kurak bo'lgan probeg. Orqasini ochaymi? Hop. Orqa eshik avshkalari mana. Orqada ham chixol poliklari bor. Chimlar to'shalgan yangi. Sumka yo'q. Yon tarafdan ko'rinishi, orqasini ochib ko'ramiz. Ha? Orqada mana metanga zonlar ustanovka qilingan choklarni ko'raman, balon kulich hammasi bor ekan. Zapaska. Zapaska choklari hammasi ko'rinib turibdi. Traskasi qanday ekan? Traskasi bir kapot bir kirul, qolgani toz. Aha, kapot bilan kirul ostida bor ekan, qolgan joyi toza deyshaq avtomashina. Narxi qancha bo'lyapti? 45 deyapmiz. 45 million narx qo'yishyapti. Variantga ham bormi? Ha, faqat naqdga nomerlaringizni bering. Ya, nomerni ayting. 90 kodi bilan. 568 568 87 87 67 67. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Donus 1.6 motorda. Konserlar yo'q ekan. Supermi yo prostoymi? Prostoy varianti.
akümülatörleri yangi turibdi. Shoklarini ko'ramiz. Ob yon taraflar, bu yon tarafi. Metan sanoq qo'yamiz. Propan. Propan gazlanib qo'yilgan ekan. Balonlar, yangi balonlar taqilgan. Salonni ko'rsak. Hop, eshik yopishkalari. Ha, polik bor. Hop, choli ham bor avtomashinada. Probeg qancha bo'lgan ekan? 130 000 km masofa bosgan. Ha, salonda boshqa o'zgartiradigan yo'q, aytarli. Orqani ochib qo'ysak. Orqa eshik yopishkalari mana. Orqada ham chuqur polik bor. Sumka yo'q. Yon tarafdan ko'rinishi mana. Orqasini ochib ko'ramiz. Orqada propan, choklarni ko'rsak. Mana choklari. Narx qancha bo'lyapti bunaga? 60 million narx qo'yib. Kraska tozami? Toza. Ha, kraska asrar noydiribdi. Savdosi bo'lganmi oldin aka? Yo'q endi. Endi birinchi chiqsa? Ha, birinchi chiqsa, vater variant kelsa bo'lami? Yo'q endi. Faqat nafiga qayerdagi? Jarqurbon. Jarqurbon tomonidan avtomashinasi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 93 kodi bilan. 229 11 55. 229 11 55. 55. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun yil nechida? 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia avtomashinasi. Sonus motorda konser ishlaydimi aka? Ishlaydi. Supera? Supera. Super konserlar ishlaydi. Akkumulyator yangi turibdi. Choklarni ko'rsatamiz. Chok qismlari. Na, metan o'rnatilgan propan. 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 Gazlanib o'rnatilgan choklari. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi yo'q, hozir. Kraska radni? Kraskasi radni. Balon holatlarini ko'rsak, balonlari yangi holatda turibdi. Salonni ko'ramiz. Salon, eshik yopishkalari. Super. Poligi bor. Xo'p, chaqol qilish kerak. Avtomashinaga audio sistemasi, probeg, hozir probegini ko'rib o'tamiz. Probegi 115444 km masofani bosib o'tgan. Bar yo'q avtomashinada, qolgan o'zgarishlar yo'q. Yo, mejikar bor ekan, mejikar pultlar o'rnatilgan. Orqasini ko'ramiz hozir. Orqasini ko'rsak, orqa eshik yopishkalari, orqada pardalar taqilgan. Poliklarimiz bor, chuqur yo'q, chuqur qilish kerak faqat. Shunga bo'lganmi? Hoja aka bo'lgan. Shunkasi yo'q ekan. Shunkasi yo'q. Shu tarafdan ko'rinish. Ha, orqasini ochib ko'ramiz. Orqada mana propan gaz ballonlar o'rnatilgan, choklarni ko'rsak. Zapas ballonlar joyida, choklar toza turibdi mana avtomashinada. Narx necha pul bo'lyapti aka? 60 deyapti. 60 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Barter varianti bormi? Ha, faqat narxiga. Qayerdagi? Qiziroq tumani avtomashinasi. Oldin savdosi bo'lganmi? Uydami, biroma aytar. 53 bo'lgan. 53 million savdosi bo'lgan. 53 dan tepasi bilan kelsa bo'ladi, ha? Nomerlaringizni berib qo'yaylik. 91 kodi bilan. 966. 966. 7141.